Vay, bolalar, shunaqa hozir заказ ushladim. 2500 rubl koeffitsient bilan Naxabinadan, ya'ni Московская область Naxabinadan центр ga ekspress, грузовой emas, ko'ramiz, soqqasi qancha bo'lar ekan. Xo'p, mana заказ imizga ham keldik. Алло, здравствуйте, по доставке звоню. Да, подъехал, тут шлагбаум справа, спереди ворота серые. Шлагбаум слева. Справа. А вы по какому адресу? Улица Красноармейская, 2, строение 1. Нет, вы в гаражи, наверное, подъехали. Да. А у вас железные ворота должны быть, смотрите, железные ворота депо. Это Красноармейская, дом 1, да? Так точно. Да, вижу, да, есть раздвижные ворота. Сейчас ждите, я сейчас подойду сбоку. Ага, хорошо, жду. Короче, mana bu narsa, я не знаю, bu nima bu. Shuni berib yubordi. Получить deb bosamiz. Xo'p. Babam. Так, 3450 deylik. Kilometraj 36 kilometr, 1 soatda bor ekanmiz. Заказ ni dodasini завершить qilamiz. Так, ровно 1 soatda olib keldik. Экспресс заказ. Завершить. Ух ты, 3664 rubl bo'ldi. Menimcha, bu шикарный narx, это причем чистыми qoladi, потому что bu ekspress. Ekspressdan Yandex komissiya olmaydi. Так что shunaqangi videolarni ko'rishni xohlasangiz, подписка qiling Jigit Cargoga va Jigit Cargo taksoparkiga ulaning. Ya'ni meni taksoparkimga. Sog' bo'linglar.